Baraka oldimi aka? Necha pul oldi? 17? 17 oldimi aka? 17 ga baraka bo'ldi. Ha? Gibrid buqamiz. Akalar 17 ga. Gap yo'q. Bozorlarimiz yuryapti xudo xolasa. Voy jonivor. Bu aka sizdanmi bu? Egasi yo'q. Gap yo'q. Bozorlarimiz qizyapti. Go'zal shvitimiz savdo bo'lyapti. Asal, asal, pachka. Bu aka necha pul beryapti? 17,5 million berib pul beryapti. Savdo bo'lyapti 17,5. Chiroyli bola ekan, xudo xolasa. Necha pul beryapmiz bu aka? 17,4. 17,4. Shvitimiz, go'zal shvitimizga 17 million 400 ming. Savdo bo'lyapti. Biz ham qatoridamiz. Orqalari ham chiroyli ekan. Chiroyli va g'alati. Oyoqlari, xudo xolasa, kam ko'si yo'q. 17 million 400 ga baraka bo'lyapti. Real baraka xudo xolasa. Savdo bo'lyapti. Baraka bo'lsa savdo bo'lyapti. Go'zal shvitimiz. 17 million 400 ming sizdan. Necha pul dedingiz aka? 12,3 ga buzoqchamiz baraka bo'ldi. Xudo qochamiz. Xudo bu savdolar qiziyapti. Vay vay vay. Barakalar ko'p. O'tsak. Necha pul oldi bu aka? Necha pul oldi dedi aka? 41? Ikkitasi, ikkitasi. Ha, ikkitasimi? Ikkitasi 41. Aka ko'rishamiz. Ishlagdosh. Hop, hop. Ikkitasi 41. Gap yo'q. Akalar, savdolar qiziyapti, yonyapti bozor. Yana 13 million savdo bo'lyapti o'zbekcha. 13 deyapti bank. 12 million 800. 12 million 800. Akamiz 13 ga deb turibdi ekan. 12 million 800 bu. So'ralyapti. Qochamiz. Xo'sh. Necha pul oldi bu aka? Uzmas, arzon joyi. Uzi yo'q. Patta chakalardan. Arzon joyi aka, uzi yo'q. Hozir birov qo'shib beraman dedi. Asaka bozor nomer 1. Eng nomer, ayniqsa pattachilari вообще tengi yo'q. Kirib chiqish pariyati ko'rasizmi? O'ta go'zal. Oshsa bizga ham bering. Necha pul oldi bu aka? 19 o'pti. Bu aka shuni olibsizlardan oxiri xudo xolasa. 19 ga baraka bo'pti akalar. Go'zal pachka buqachamiz. Jonivor. 19 ga baraka. O'zbekchamiz. Vay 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 bular. Mashalloh. Buqachalar savdo bo'lyapti akalar. Xudo xolasa hozir bir qator ko'ramiz. Narxini bilamiz. Ikkalasi. Bittasiga savdo qilyapti, shuni savdo bo'lyapti. Hoji aka bilan. Necha pul beryapti, bilmasdim aka. Mashina. Mashina chap tomondagisini savdo bo'lyapti. Ko'ryapsizmi? Voy, o'tib oling. Olarman kam, o'zbekdagi yaxshi. Hoji aka o'tib olaylik. Necha pul berdingiz boy aka? 7 million. Mana yonidagi ya? Puldan qochyapsiz. 17 million 300 ming. Siz beraman Bitadigan bo'lib qoldi. 17,3. Rosa boqma buqalar. Savdo bo'lyapti Asaka O'zbekiston mol bozorida. 17 million 300 mingga berilmayapti. Mingdan beraman 9,5 ming. Yo'q. Rasakan gapni olmaydi. 19,4 bo'lyapti shunisi. 20ga oling, aka. Men u bolaga 20 ga qo'shing dedim. 20 ga oling deyapman men sizga. Oling. Shuni savdo bo'lyapti. 19 million 400 pul berilyapti. Shved parodalarimizdan savdo bo'lyapti. Xudo xohlasa 20 ga olinyapti. 19 million 400 pul beryapti. Xudo xohlasa yarmida bitib qoladigan inshaalloh. Xo'p, akalar, to'rtta aka. To'ralar bir xil xudo xohlasa, go'zallaridan oliblar shunday yemga tashlaveradigan xudo xohlasa, chiroyli narsalarni. Hali chiqqani yo'q-a to'ralasini ham. Go'zal hali. Go'zal, to'rtta juft bir joyga qilaman degan akalarimiz uchun asal variantlardan hoji akamizda. Ha, bitta joydan yegan. O, unisi вообще go'zal ekan. Akalar to'ralasi bitta joydan, bitta joyga borsa xudo xohlasa muammosiz xotirjam baqoradigan buqalarimiz ekan. Pulini qanchadan deyapsiz, hoji aka? Ularga yaqin 20 mingdan, 20 milliondan deyapti. 20 milliondan. Optim bitta joyga oladigan, optim bitta yaqinlashtirib ayting. Qilib beraman, shu yaqinini aytdim. Dastlabkasi ichida qilib beramiz. Dastlabkasini o'zi qilib oladi. O'zi qilib oladi. 20 milliondan yaqin qilib, ozgina chap-chap tushib beramiz. Yo'li bor. Yo'li bor. Qayerda moli hoji aka? Qayerda moli? Jahon bozori. Jahon bozor. Akalar, Jahon bozor tomonida bor ekan. To'ralasi 20 milliondan yaqinlashtirib so'rayapti. Xudo xohlasa chiroyli narx aytdi akalar. Go'zal narx aytdi. 20 milliondan dastlabkasini o'zi qilib oladi deb aytgan. Asal. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p bo'ladi aka. Nomerni qo'shib qo'yamiz. Mana akalar, 20 milliondan mana. 20 million. Unga ham narx aytyapti, unga ham. Xudo xohlasa. Arzon joyi aka, arzon joyi. 20 milliondan optimiga. Xudo xohlasa mana. Suvaylarini ko'rib qo'yamiz. Bir qator. Hoji akamdan. Jonivor. Hoji akam yaxshi narx aytdi. Arzon joyi kanalimiz aka. Bu yoqdan ham ko'rib qo'yamiz. Telefon nomerini qo'yib qo'yaylik aka. 93lik 93lik 440 440 57 77. 57 77. Jahon bozor atrofida turadi mol. Andijon shahar ichi tumanlari bo'lsa, xudo xohlasa muammosiz topishga oson bo'ladi akalar. Xo'p, 20 milliondan to'ralasi optimiga kami bor. Bitta joyga oladiganda to'ralasi bitta joyda buqasi ekan xudo xohlasa. Maza qilib boqadigan inshaalloh. Muammosiz baylasa bo'laveradi. O, baxmalardan yana variantlar ko'ryapmiz akalar. Ikkalasi. Boga necha puldan bo'pti? Jonivor shved ekan ikkalasi. Necha pul olyapti aka? Savdo bo'lyaptimi? Yo'q, 25 22 bermam. 22,5 berildi. Narigisi-chi? 12 emas. 20 millionga bermayapti. U akamiz kim? Yo'q, akam. Ha, uni 20 million 500 ga bermabdi. 22 million. 22 million 500 ga berilmadi. Shvedda go'zal. Mana bu 20 millionga berilmadi, xudo xohlasa. Tayyor xudo xohlasa olib yemga sola oladiganlardan. Chiroyli variantlardan. Baraka bo'libdi Greenfordlarimiz. Hozir so'raymiz. Ikkala Greenfordimiz bor. Voy, ya qanchadan bo'ldi? Voy aka. Qanchadan bo'ldi dedi? 20 dan? 21. 21. 242 bo'pti akalar, go'zal. 21 dan ikkalasi 42 ga baraka bo'ldi. Andijon Asaka bol bozoridan 42 ga ikkalasi. Mana. Bo'yvasini mana shu odam turgandan ota bilib qo'ysa bo'laveradi. 21 dan ikkalasi 42 ga. Boqishga tayyorlaridan xudo xohlasa, shu boshligi to'rttamiz, xudo xohlasa bir joyga, bitta qo'raga baraka qila olamiz xudo xohlasa. Akalar, mana shu yergacha aka. To'ralasiz. Xo'p. Go'zal narxlarda qilib beramiz xudo xohlasa. Boya bir joyga o'ptim, bitta qo'raga olaman degan akalarga bitta yaqinlashtirib, arzon qilib aytib, telefon qiladigan qilib. Bo'ladiganimi? Dangal va bu yoq. 19.5 dan oxiri to'ralasi bir joyga oladiganga. Alohida alohidaga boshqa narxmi aka? Yo'q, alohida alohidaga ham shunaqa qilib bera olamiz. Alohida aka 18 millionga qo'shib beramiz. Aha. Nari oxiri to'rtinchisini 18 millionga. Eng arzoni qaysi birini qilib beramiz aka? Ana shu 18 ga bera olamiz alohidaga. Optim 19 dan. 19 dan aka. 19.5 dan. Akalar, 18 alohida qilib beramiz. Mana shu ikkalasini olaman desa-chi aka mana. Ikkalasini 21 dan. To'ralasini bitta joyga olganga dastlabkasi ichida qilib bera olamizmi aka? Vodiy bo'yicha, vodiy bo'ylab dastaga. Qayerda mollar aka? Ha, tagi qirg'iz. Aha. Bu akamizga tirikchilik, tagi qirg'iz. Bu olis to'ralasi bir joyga 19,5 dan, ikkalasi 21 dan, ana shu to'rtinchisi qizili 18 ga bitta o'zini olaman desa 18 ga qilib bera olamiz, dastlabkisi ichida qilib deb aytyapti akalar. Xudo xohlasa go'zal molli holati, tagi qirg'iz deb aytyapti. Telefon nomeri qo'yib bering aka. 94lik 990 88 83. Xo'p, akalar bog'lanasizlar. 19,5 dan to'ralasi optim bir joyga. Mana jonivorlar go'zal. Akalar, ikkala shivitchalar. Baraka bo'ldi go'zal. Hoji aka nechi pulga berdingiz oxiri? Nechi pul oldi? 30 million 800. Salkam 31. 15 million 400 dan baraka bo'pti akalar. Ikkala shivitchi o'zakchalarimiz. Orqalarini ko'rdi. 15 million 400 mingdan. 2 ham 31 ga. Go'zal narx bo'libdi xudo xohlasa. Olganga ham, sotganga ham baraka bersin. O'y bir atrofi. O'y. 15 million 400 dan 30 million 800 ming ikkalasi. Go'zal, gap yo'q. Och jonivor. Mujik.